Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Bu haftalik Istiqlol xabarlari programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqun. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, oldi bilan bizning tinglarga bu hafta huzuringizga sunmoqchi bo'lgan xabarlarimizning asosiy mazmunini tunishtiramiz. Tinglarda Istanbuldagi barliq Turkiston jamiyatlari birlikda norozilik bildirdi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Istanbuldagi hammalarga ma'lumki, O'rtako'y qatlamidan keyin Turkiyadagi ba'zi axborotlarda Uyg'urlarga qarata hücum xarakterlik bazı qarlash xabarları ko'paygandan keyin Turkiston jamiyatlari İstanbuldagi buningga qarata birlikda o'z noroziligini bildirib axborot e'lon qildi. Shundaqla yana Seytum Turkning muavin bosh ministriga bildirgan e'tirozi ta'sir ko'rsatgan mavzuli xabarimiz bo'ldi. Türkiye muavin bosh ministri Veysi Kaynakning televizor ekranidan televizorda Uyg'urlarni gumon ostida qo'yadigan ifodasining orqasidan bununla norozilik bildirgan Seytum Turkninki noroziligi bo'lsa, ministr tarafidan bevosita unga maktub yozilib, bir xato tushunish bo'lib qolganligini bildirib, Uyg'urlarni yaxshi ko'rganligini bildirib, bayonot e'lon qildi. Shundaqla yana Turkiya sobiq ministri va parlament a'zosi Abduqodir Yapchan haqida bayonot e'lon qildi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Turkiyadagi Millatchi harakat partiyasidan bo'lgan shundaqla parlament a'zosi va sobiq ministr Koray Aydın 7 yanvar kuni bayonot e'lon qilib, Abduqodir Yapchanni Xitoyga qaytarmaslik haqida Türk xalqini birlikda jiddiy shaklda harakat qilishga, faoliyat qilishga chaqirdi. Bu va bundan boshqa xabarimizni tinglar bo'ldi. Diqqatinglar ekranimiz bo'lsin. Oilada ishlatiladigan tig'liq asboblarga kimlik turg'izilmoqda. Xitoy doiralari Sharq Turkistonda yana bir bema'ni ijroat boshlatdi. Bundan keyin Uyg'ur aholisi va tijoratchilarining ishlatayotgan butun tig'liq asboblarga egasining ism va kimlik nomerini uyib kontrol qilish tadbiri yo'lga qo'yildi. Yaqinda ijtimoiy aloqa turlarida Xitoy doiralarining Sharq Turkistondagi Uyg'ur aholisi va tijoratchilar ishlatayotgan tig'liq asboblarni boshqarish to'g'risidagi uqtirishi oshkorlanib, muhojiratdagi Uyg'urlarning alohida diqqatini tortdi. Bu uqtirish Aqsu viloyatining Onsu naisi Onsu Baziri Longchuan ahalla komiteti tarafidan chiqarilgan bo'lib, uningda tilga ilingan mazmunlar axborot va o'zaro uchurlar qattiq cheklangan Sharq Turkistondagi Xitoyning chekdan oshgan zulmi va Uyg'urlarni qattiq kontrol qilib boshqarishdagi siyosiy vazifalarning qanchalik darajada ig'irligini yana bir qatim ko'rsatib bermoqda. Oshkorlangan bu uqtirishning to'liq mazmuni tovanligicha. Onsu nahiya Onsu Baziri Longchuan ijtimoiy rayoni aholilar komiteti pichoq paltalarga egasining ism kimligini o'yib boshqarish to'g'risidagi uqtirish. Har qaysi xalq yakki tijoratchi savdogarlarga Onsu bozorlik umumlashtirib tuzash ishxonasining 2017-yil 2-nomerlik hujjatining ro'yiga asosan xalq ishlatayotgan tig'liq asboblarni qattiq boshqarish, yo'qotib etmaslikka kapolatlik qilish uchun fuqarolar ishlatayotgan tig'liq asboblarga egasining ism va kimlik nomerini uyib kontrol qilish tadbiri tuzib chiqildi. Amaliylashtirish tadbirlari tuvanligicha. Birinchi, har qaysi yakki tijoratchi savdogarlar ishlatayotgan tig'liq asboblarning birini tushirib qo'ymay, egasining ism va kimlik nomerini o'yish. Ikkinchi, har qaysi oilalardagi pichoq, katman, palta, kaka, chapqu, qirg'u, qilich va tig' saplangan asbob qatorliqlarning hammasini o'zi turishliq soqchixonlarga opirib, kimlik nomeri va ismini o'ydirishi lozim. Har bir asbobga xat o'yish haqqi uchun 3 yuan to'laydi. Xat o'yish muddati 1-oyning 10-kuni oxirlashadi. Xat o'yish vaqti 2017-yil 1-oyning 8-kunidan 10-kunigacha. Belgilangan vaqtda ishni tugatmaganlarning mas'uliyati qattiq surishti qilindi. Onsu Baziri Longchuan ijtimoiy rayoni aholilar komiteti 2017-yil 1-oyning 8-kuni. Sharq Turkistondan 2 million Uyg'ur ichkiriga yo'tkilandi. Xitoy aradanqan aql ambirini qurib chiqqan Jangrong Liangning Uyg'urlarni assimilyatsiya qilishni tema qilgan maqolasi diqqat qo'zg'adi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, tuvanda diqqatingizda bo'lgan xabarning mazmuni 2016-yil 12-oyning 1-kuni Xitoyning aradanqan aql ambirida e'lon qilingan Jangrong Liangning maqolasidan qisqartib elindi. Tuvandagi razil taklifni xunanlik Jangrong Liang o'ttirga qo'ygan bo'lib, u Davlat mudofaa texnika universitetini bitirgan. ilgari alayda qurolli qismida, keyin uzun muddat Sharq Turkistonda atalmish terrorlikqa qarshi turish oldingi sepida ishlagan.
Xitoy Arı Danqan aql ombirini qurib chiqqan hamda Xitoy Arı Danqani nomli kitobni yozgan. Kitobda ilgari surmoqchi bo'lgan asosiy ideya Xitoy Arı Danqani nomli kitobda tilga ilingan Danqan Xitoy madaniyatining simvollashish, Xitoy madaniyati to'xtamay olg'a ilgirlab, jasorat bilan yuksak pallaga chiqadigan Arı Danqan yo'limish. Bu kitob Xitoyning razil strategiya nuqtasi turib, o'tmishni va hozirni xuloslab, kelgusi nishonni sezib bergan bo'lib, yozuvchining asosliq maqsadi siyosat belgilaguvchi kishilarda yiroqni ko'radigan ongni qo'zg'atish va yoshlarga ilhom berish ekan. Amerikalik jamiyatshunos Gordonning qarashicha, ikki millat orasidagi to'ylishish nisbati %10% dan yuqori bo'lganda, ularning o'rtasidagi munosabat nisbatan yaxshilangan bo'ldi ekan. Xitoy bilan to'y qilish nisbati eng yuqori bo'lgan millat Xitoydagi manjular bo'lib, to'y qilish nisbati 28,1% ekan. Ikkinchi o'rinda turdigani Mong'ollar bo'lib 17%, Tunganlarning bo'lsa 8,7%, Uyg'urlarning bo'lsa eng tuvan nisbatda bo'lib 0,1% ekan. Zangzularning bo'lsa Uyg'urlardan salla yuqori bo'lib 2% ekan. Xitoyda eng gavdalik bo'lgan milliy ziddiyat boshqa millat bilan to'y qilish nisbati eng tuvan bo'lgan Uyg'urlar bilan Zangzular rayonida ekan. Uning ustiga bu millatning to'plashib o'ltiraqlashish nisbati yuqori bo'lib, ayrim holda 59,9 va 91,83% ni egallaydi ekan. Urumchida 2009-yili yuz bergan 5-iyul qatliami Uyg'urlar to'plashib o'ltiraqlashgan Tangritog' rayonida maydonga kelgan. Demisimi hammaga tushunishlik bo'lgan masala shuki, ekranda berilgan millatlarning joylashish xaritasi Xitoyning g'arbidagi rayonlarning muqimlik ahvolining ifodalanishi bo'lib, eng muqim rayon qizil rangda, muqim bo'lmagan rayon ko'k rangda ko'rsatilgan. Xitoyning g'arbidagi Sharqi Turkistonni Xitoyning bayrog'idek qizil ranglik rayonga o'zgartirish kelgusi razil planlarning biri. Bu planlar ichida yaqin mazgillik plan tuvandikicha 2 million Uyg'urni Xitoyning ichki o'lkalariga 2 million Xitoyni Sharqi Turkistonga o'rinlashtirish, ham chiqarib, ham kirgizib, ranglik o'ltiraq rayonlarni qurish va yezi egilik, suv tejash qurilish taraqqiyotini ilgari surib, muqimlikni yaxshilab, namratlikni tugatish. Uzun muddatlik plan tuvandikicha Amerikaning eng chong shtatlaridagi sirtdan suv boshlash shaklini qo'llanib, Sharqi Turkistonning yiroq kelgusini Amerika shtatlariga o'xshash Xitoyning eng chong amaliy iqtisodiy rayoni qilib qurib chiqish. Osonlik millat kadrlarini ta'tir yo'nalishlik almashtirishning dastlabki qadamida boshlamchilik rolini joriy qildirish uchun ichki o'lkalarga avatib, ondan 2 million Uyg'urni ichki o'lkalarga o'ltiraqlashtirish. Xitoyning g'arbiy rayonidagi Sharqi Turkiston masalasida mablag' yetarlik, zimin yetarlik, energiya yetarlik, texnika yetarlik, hatto shahar taraqqiyot muhitimi yetarlik. Undaqda nima kam? Birdan-bir kam bo'lgan narsa millatlar o'rtasidagi qo'shilib ketish va assimilyatsiya masalasi. Agar Sharqi Turkistonga yordam beradigan Xitoy o'lkalaridagi kadrlar bilan ichki o'lkalarga yo'tkiladigan Sharqi Turkistonliklarning almashtirilishi Sharqi Turkistonning taraqqiyotini ilgari surdi desak, undaqda Sharqi Turkistondan ichki o'lkalarga berib ishga o'rinlashgan osonlik millat kadrlarining ta'tir yo'nalishlik almashtirilish tadbiri millatlar o'rtasidagi assimilyatsiyani texmo ilgari surdi. Amerikalik jamiyatshunos Gordon millatlar orasidagi to'ylashishni millatlar orasidagi assimilyatsiyalashgan yoki assimilyatsiyalashmaganligini o'lchaydigan 7 muhim o'zgarishning biri qatoridan sanab, ikki millat o'rtasidagi to'ylashish nisbati 10% dan oshganda ularning milliy munosabati nisbatan yaxshilangan bo'ladi deb qaragan. Hamda ta'tir yo'nalishlik almashtirishdagi maqsad siyosat orqali ikki millat o'rtasidagi berish kelishni kuchaytirishdan iborat. Millatlar o'rtasidagi berish kelish va o'zaro to'ylashish assimilyatsiyalashishning bevosita ifodalanishidan iborat deb qaragan. Sharqi Turkistondagi diniy cheklama Ningxiag'amo kengaymoqda. Xitoy doiralari Sharqi Turkistondagi musulmonlar ustidan yurgizib kelayotgan chekdan oshgan diniy kontrollik va har xil besim cheklama siyosatlarini Ningxiadagi Tungan musulmonlar yashaydigan rayonlarga tadrijiy kengaytirishga boshladi. Erkin Asiya radiosining 5-yanvar bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari Sharqi Turkistondagi musulmonlar ustidan yurgizib kelayotgan chekdan oshgan diniy kontrollik va har xil besim cheklama siyosatlarini Ningxiadagi Tungan musulmonlar yashaydigan rayonlarga tadrijiy kengaytirishga boshlagan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari Ningxiada saudiylashish va arablashishni cheklash nomida harakat qo'zg'ab, bu rayonda arab tili o'qitishi va buningga munosabatli kurs sinflarini ochishni hamda arab yoziqi yozilgan viviskalarni esishni man'iy qilishni yo'lga qo'yishga boshlagan.
Bu haqda Xitoy doiralarining Ningxiadagi partikom sekretari Li Jianhua o'tgan yili dekabrdagi diniy xizmat yig'inida Xitoy doiralarining islom dinining chet eldan singib kirishini diniy masala emas, balki siyosiy masala deb qaraydiganligini tilga olib o'tgan. Hamda Ningxia va Xinjiang qatorliq joylarda islom dinining saudiylashishi va arablashishini qattiq cheklash kerakligini talab qilgan. Bildirilishicha, Ningxiadagi Xitoy partikomi yana xalqarodagi islomiy tashkilotlar bilan bo'lgan aloqa, chet elga diniy o'quvchilarni chiqarish, musulmon ommaviy tashkilotlarining yordamlarini qabul qilish, yemak-ichmak va musulmoncha iste'mol buyumlariga halol deb marka chaplash qatorliq bir qator masalalarda qattiq cheklama qo'yganligi o'ttirg'a chiqqan. Xabarda deyilishicha, 3-oydagi Xitoy xalq qurultiyiga Ningxialik vakillar tomonidan sunilgan halol yemakliklarni boshqarish qonun loyihasi doirlar tomonidan qaytirib olinganligi bildirilgan bo'lib, bu loyiha Xitoy Kompartiyasi ichidagi solchilar va milliy territoriyalik avtonomiyaga qarshi kuchlarning qarshiligiga uchragan. Qotilning Uyg'ur emasligi o'ttirg'a chiqdi. İstanbul O'rtako'ydagi kechilik klubga hujum qilib 39 kishini o'ldirgan va 64 kishini yaralantirgan qotilning Uyg'ur emasligi o'ttirg'a chiqdi. Yaqinda buyon matbuotlarda bu qotilning Uyg'ur ekanligi to'g'risida asosiy uchurlar tarqalgan edi. Televiziya programmalarida qotilni Uyg'ur, Sharq Turkistonlik deganga o'xshash talash-tartish bas munozirlar elib berildi. Ammo buningga ergishib, Sharq Turkiston tashkilotlarining rahbarlari gazet, jurnal va televiziya programmalariga qatnashib, bularga raddiya berdi. Hozirgacha Turkiyada ko'p qatim terrorlik hujumi yuz berib, nurg'un begunoh kishilar hayotidan ayrildi. Ammo hech birida bu qatimqiga o'xshash terrorchining va yoki qotilning millati surishti qilinib o'ttirg'a qo'yilmagan bo'lsa-mu, bu qatimqi hujumchi qotilning kimligi va millati surishti qilinib, Uyg'urlarni qaralashga uringan ahvol o'ttirg'a chiqdi. Amaliyotda qotil tutilmay turib va salohiyati aniqlanmay turib, Uyg'ur, Sharq Turkistonlik deganga o'xshash asosiy uchurlar tarqalib, butun dunyodagi Uyg'urlarni sarosimiga soldi. Hatto qotilning Uyg'ur bo'lib chiqishini orzu qilgan va yoki shuni kutayotgan media axborotchilar bu xil ifodalarni qo'llanib maqola yozdi. Aslida bir axborot organining va jurnalistlarning bunchalar mas'uliyatsizlik qilishi, axborotchilik prinsiplaridan chatnab ketishi hech qachon qabul qilinmaydi va qonuniy javobgarlikka tortildi. Endi kelsak, O'rtako'ydagi Reyna kechilik klubga hujum qilgan qotilning salohiyati to'g'risida har kuni degudek yolg'on asosiy yo'q uchurlarning tarqalayotganligi hammamizga ma'lum. Ba'zi matbuotlar Qirg'iz dedi, ba'zi matbuotlar Uyg'ur dedi, ba'zi matbuotlar O'zbek deb e'lon qildi. Ammo hozirgacha qotil tutilmadi va millati aniqlanmadi. Ammo shuni ta'kidlab deya olamizki, soqchi doiralari tomonidan eng oxirida rasmiy e'lon qilingan kishi shu bo'lgan bo'lsa, uning chiroy shaklidilla Uyg'ur emasligi isbotlanib turadi. Uni ko'rgan har qanday Uyg'ur u rasmdagi kishining Uyg'ur emasligini jazm qila oladi. Milliyat gazetining Istanbul soqchi idorasidan olgan ma'lumotga asosan e'lon qilgan 1-oyning 8-kunidagi xabarda bildirilishicha, Reyna kechilik klubga hujum qilgan qotilning ismining Abdulqodir Masharipov ekanligi, hujumchining asli tojik bo'lib, O'zbekiston fuqarosi ekanligi to'g'risida ma'lumotga erishganligini e'lon qildi. Xabarda mundaq deyilgan: 39 kishining joniga zamin bo'lgan Daeshga chetishlik terrorlik hujumidan keyin tekshirishni davom qilgan soqchi doiralari hujumchining salohiyati to'g'risida tunji ma'lumotlarga erishdi. Istanbul Cumhuriyet Bosh taftish idorasining hamkorligi bilan davom qilayotgan tekshirishda Istanbul soqchi doiralari tomonidan qurilgan alohida xizmat guruhi ko'p sonli gumondor va shohidlarning ifodasini oldi. Tekshirish natijasida terrorchining ilgari qo'llangan Abu Muhammad Xurasani ismli laqabi aniqlandi. Keyin yana muhim ma'lumotlarga erishdi. İstanbul soqchi doiralarining tekshirish natijasida hujumchining haqiqiy kimligining Abdulqodir Masharipov ekanligi isbotlangan. Abdulqodir Masharipovning 2011-yildan buyon Turkiyada turayotganligi ilgari surildi. Soqchilar hozir salohiyati oshkora bo'lgan terrorchining tutilishi va o'tmishiga aloqador izlanayotganligi ilgari surildi. Milliyat gazetining xabarida qotilning ismining Abdulqodir Masharipov va asli tojik O'zbekiston fuqarosi ekanligi bildirildi. Türkiye Devlet Reisi Erdoğan terrorchining dini, millati, irqi bo'lmaydi degan ifodani har zaman ta'kidlab kelyapti. Ammo bu qatimqi voqeada ko'pincha matbuotlar terrorchidan bakrak millatining kimligini o'ttirg'a chiqarishga urindi. Bo'libmi Uyg'ur ekanligini kuchab jori selib qaralash orqali bu voqeani sodir qiluvchilar sababidan bir xalqni, ya'ni Uyg'ur millatini matbuotlarda yomon ko'rsatishga urindi. Afsuslanarli bilan shuni ta'kidlaymizki, Turkiyadagi ba'zi matbuot shirkatlari va jurnalistlarning Xitoyga setilganligi bu voqeadan keyin oshkora bo'ldi. Shuning uchun buningdan keyinmi mushxil Uyg'urlarga to'kmat qilish, Uyg'urlarni turk xalqiga yomon ko'rsatgan uchurlarni tarqatish davom qilishi mumkin.
Shuning uchun Uyg'ur matbuotlar va jurnalistlar shundoqla ijtimoiy tashkilotlar bu xil ta'tir tashviqotga taqobil turish uchun tayyorlik qilishi va bu to'g'rida xizmat elib berishi, hatto ta'sirli bir turkcha media organi qurib chiqishi va Uyg'urlarni qarlayotgan to'kmatlarga vaqti-vaqtida raddiya qaytarib javob berishi intayin muhim bir xizmat bo'lib qoldi. İstanbul'daki Türkistan cemiyetlari birlikte narazilik bildirdi. İstanbul'daki barlıq Türkistan coğrafiyasiga mansub bo'lgan cemiyet vaqiflar birlikte Türkiye Doğan Haber Agentligiga bütün Türkistanlıklarga qartilgan qarlash xarakterdagi hujumni tanqid qilib, axborot xabari berdi. 6 yanvar günü İstanbul Zeytinburnu'daki barlıq Türkistan coğrafiyasiga mansub bo'lgan cemiyet vaqiflar birlikte Türkiye Doğan Haber Agentligiga bütün Türkistanlıklarga qartilgan qarlash xarakterdagi hujumni tanqid qilib, axborot xabari berdi. Hör Sharq Turkiston munbiriga vakolatan Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyati raisi Hidoyatullo O'g'izxon qatnashdi. Undan keyin barliq hay'at vakillari Zeytinburnu emniyet mudirini ziyorat qilib, navbatdagi turkistonliklarga qaratilayotgan axborot hujumlari to'g'risidagi norozilik fikrini yetkazdi. Zeytinburnu soqchi idorasi mudiri fikrlarni anglagandan keyin, sizlar xotirjam bo'linglar. Biz hargizmo qalaymaqan harakat qilmaymiz. Terrorchi degan hamma millatdan bor. Anatoliya turklaridanmi minglarcha Daesh terrorchilari bor. Bütün g'arb kuchlari Turkiyani ichki urushga so'rab kirish va shu orqali yiqitish uchun bu hujumlarni elib beryapti. Shunga paxas bo'lishimiz kerak dedi. U so'zda yana balki bu yo'lda badal to'lashimiz mumkin. Inshaalloh bu kunlarni g'alaba va natija bilan o'tkazishga ishonchimiz bor. Inshaalloh turklar mayli Seljuqiylar, Osmoniylar va hozirgi Turkiyada bo'lsin, kuchlanishga boshlasalar, mushundaq hujumlarga duch keladi. Tarixdami turklar kuchlangan vaqtida İslam Türklerinin qo'li orqali dunyoga yayilgan va islom dunyosi kuchlangan. Xuddi shuningdek bugunmi shu yo'lda ketayotganligimiz uchun bu ishlar yuz beryapti deganlarni tilga oldi. Seyit Tümtürk Türkiye muavin ministeriga e'tiroz bildirdi. Dünya Uyghur Qurultayının muavin raisi shunaqla Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyatining raisi Seyit Tümtürk Türkiye muavin ministeri Veysi Kaynakning qo'lida hech qanday bir isbot bo'lmagan ahvolda Uyg'urlarni gumon ostiga olganligini, bu sababli Sharq Turkistonliklardan va Uyg'ur turklardan afu so'rashga va bu xatolikni tuzishga chaqirganligini bildirdi. Dünya Uyghur Qurultayının muavin raisi shunaqla Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyatining raisi Seyit Tümtürk apandi İstanbul O'rtako'ydagi terrorlik hujumini elib borgan hujumchining necha kunlardan beri Sharq Turkistonlik deyilib, bu sababdan Uyg'urlarning jinoyatchi deb qaralganligini, ammo oxirida bu hujumni elib borguvchining O'zbekistonlik Abdulqodir Masharipov bo'lib chiqqanligini bildirdi. Hamda Turkiya muavin ministeri Veysi Kaynakning qo'lida hech qanday bir isbot bo'lmagan ahvolda qarindoshlarimizni mas'uliyatsizlik bilan gumon ostiga elishi natijasida barliq Uyg'urlarning ko'nglining to'limi yerim bo'lganligini va chunqur g'amga patganligini tilga olib o'tib, uni xalqaro maydonda Sharq Turkistonliklardan va Uyg'ur turklardan afu so'rashga va bu xatolikni tuzishga chaqirganligini bildirdi. 8 yanvar Türkiye'nin Hürriyet gazetida berilgan xabarda deyilishicha, Seyit Tümtürk apandi Türkiye muavin ministeri Veysi Kaynakning bergan bayonotidan keyin Amerika, Yevropa, Xitoy va Turkiyadagi bir qism axborot o'rinlarining Uyg'urlarni alohida nishon ostiga olganligini, Adliya ministri Bakir Bo'zdog' Izmirdagi terrorlik hujumida bergan bayonotida terroristlarning kimligi aniqlandi, ammo tekshirishning bexatar elib berilishi uchun buni oshkorlamaymiz degan bo'lsa-mu, Türkiye muavin ministeri Veysi Kaynak texi hech qanday bir isbot bo'lmagan ahvolda O'rtako'ydagi hujumni elib borgan kishining Uyg'ur ekanligini televizorlarda e'lon qilganligini dedi. Seyit Tümtürk so'zida hujum yuz berib hech qancha vaqt o'tmayla ba'zi tashviqot, televiziya va gazetlarda Sharq Turkiston va Uyg'ur degan iboralar qo'llanildi. Bo'libmi Veysi Kaynakning bayonotidan keyin chet ellardagi barcha axborotlarda bu xabar kengri o'rin olib, Yevropada yashaydigan Uyg'urlarning boshqalarga yomon ko'rinishiga sabab bo'ldi. Türkiye muavin ministeri Veysi Kaynakning ig'ir mas'uliyatsizlik bilan hech bir isbotsiz holda qarindoshlarimizni gumon ostiga tushirib qo'yganligidan to'limi afsuslandik va ko'nglimiz yerim bo'ldi. Hamda o'zini xalqaro maydonda Sharq Turkistonliklardan va Uyg'ur turklaridan afu so'rashga hamda bu xato berilgan bayonotiga tuzish berishga chaqiramiz dedi. Seyit Tümtürk axborotdagi ba'zi kishilarning voqeaga baho berib, hujum qilguvchining etnik kimligi bo'lgan O'rta Osiyo turk rayonlarining ismini birma-bir sanaganda Türkiye'de yaşaydigan Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va O'zbeklar voqea sababidan ig'izga elinib, qattiq bearam bo'lganligini bildirdi. U so'zda buningdan terrorchilarning hamma millatdan chiqadiganligini, ammo biror millatning bu sabab bilan umumyuzlik jinoyatchi bo'lmaydiganligini tilga olish bilan birga 15 iyul Turkiyada yuz bergan isyonda
bu davlatning nenini yeb, suyini ichib cho'ng bo'lgan, hatto mushu davlatda yetishib, yuqori martabalarga erishgan kishilarning ichidami aqli noqis, mingisi yuyilgan, suti buzuq xoinlarning chiqqanligiga guvoh bo'lmadikmi? Degandek savollar orqali so'zni davomlashtirib, shunga Reyna jinoyatchisining kimligi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek, Turkman emas, balki eng qabih terrorchining o'zidir. Biz hozir kuchimizni terroristning shaxsiy kimligini bilishga qarasak, u holda voqeaning biz ko'rmagan yana bir tarafi bo'lgan asli planlovchilarni tepib chiqishdan ojiz kelamiz. Natijada u maqsadiga yetgan bo'ldi degan jumlalar bilan so'zini oxirlashtirdi. Türkiye muavin baş ministeri Veysi Kaynak Efendi Uygurlar to'g'risidagi bayonotiga tushuncha berdi. Türkiye muavin baş ministeri Veysi Kaynak Efendi Uygurlar to'g'risidagi bayonotiga tushuncha berdi va qarindoshlar o'rtasida ba'zi vaqtlarda xato tushunish yuz berib turadi dedi. Türkiye muavin baş ministeri Veysi Kaynak Efendi Dünya Uygur Kurultayı'nın muavin reisi Seyit Tümtürk Efendi'ye mektup yazıp Uygurlar to'g'risidagi bayonotiga tushuncha berdi va qarindoshlar o'rtasida ba'zi vaqtlarda xato tushunish yuz berib turadi dedi. Xabar Türkiye'sinin Anatoliya agentligidan naql qilib bildirishicha, Türkiye muavin baş ministeri Veysi Kaynak Efendi Seyit Tümtürk Efendi'ye avatgan maktubida Türklerning Uygurlar bilan tarixdan buyon taqdirdosh bo'lib kelganligini, dard tortsa dardlanib, xushal bo'lsa xushallanib, o'z qarindosh deb qarab kelayotganligini bildirdi va qarindoshlar o'rtasida ba'zi vaqtlarda xato tushunishning yuz berish ehtimoli borligini bildirdi. U maktubda yana asli muhim bo'lgani suhbat, dialog yo'llarini ochiq tutish va bu xato tushunishlarni azaytish ekanligini yozgan. Maktubda minister Veysi Kaynak yana mundaq degan: Rossiya Federatsiyasining Anqaradagi bosh elchisi Andrey Karlovni o'ldirgan Mavlud Mert Oltintoshning turk bo'lishi 80 million Türkiye Cumhuriyeti fuqarosining hammasini shubhilik deb qaramaganga o'xshash, hech shubhisiz qo'li qon bilan bo'yalgan bir qotilning Uyg'ur yoki o'zbek bo'lishimi millionlagan Uyg'ur va o'zbek qarindoshlarimizni shubhi ostida qo'ymaydi. Türkiye muavin baş ministeri Veysi Kaynak Efendi'nin Uygurlar to'g'risida Dünya Uygur Kurultayı'nın muavin reisi Seyit Tümtürk'e yazgan mektubining davomida mundaq deyilgan: Men televiziya naq maydonida hukumatning bir mas'uli bo'lish sifatim bilan u vaqtda qo'limizda bor bo'lgan ma'lumotlarni jamoat ommasi bilan o'rtoqlashdim. Ehtimol degan so'z bilan buning texi keskin aniqlanmaganligini o'ttirg'a qo'ydim. Uyg'ur qarindoshlarimizni ayiblash hech bir hukumat amaldorining aqliga kelmaganga o'xshash, meningmi aqlimga kelmadi. Ahvol mushundaq ekan, meni Sharq Turkistonliklar va Uyg'urlardan kechirim so'rashga chaqirishingizdan bir ma'no topolmadim. Minister Veysi Kaynak Reyna kechilik klubga hujum qilgan qotilning kimlik salohiyati to'g'risida televiziyada bergan ma'lumotlarda Uyg'ur bo'lish ehtimoli bor deb bayonot e'lon qilgandan keyin Dünya Uygur Kurultayı'nın muavin reisi Seyit Tümtürk matbuotlarda bayonot e'lon qilib, minister Veysi Kaynakni tanqid qildi va Uyg'urlardan kechirim so'rashga chaqiriq qilgan edi. Minister Veysi Kaynak 1989-yildan 99-yillar orasida Qahramonmarash shahar boshlig'i bo'lganda xizmat ustilining orqasiga Sharq Turkiston bayrog'ini osganligini va Sharq Turkiston degan hamon yurak ta'rirlarining titraydiganligini ifodaladi. U yana hozir parlamentda elib berilayotgan asosiy qonun o'zgartirish xizmatlari sababli maydonga kelgan jiddiychilik oxirlashgandan keyin Seyit Tümtürk va uning hay'atini Anqarada kutib olishdan mamnunlik his qilganligini bildirdi va so'zining oxirida Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarga salom etdi. Ministerning bu maktubidan keyin Seyit Tümtürk apandamo bayonot e'lon qilib mundaq dedi: Türkiye Cumhuriyeti muavin baş ministeri Veysi Kaynakning Reyna terrorlik hujumiga aloqador bizga yozgan maktubi yuqorida tilga olindi. Uning Sharq Turkiston va Sharq Turkistonlik qarindoshlarga bo'lgan bunchalik chunqur nazokatiga rahmat etamiz. Reyna qatliamiga aloqador bayonotlarimiz faqat haqiqatning o'ttirg'i chiqishi uchundir. Maqsadimiz mazlum Sharq Turkistonlik musulmonlarning xalqarodagi ba'zi axborotlarda yer olganiga o'xshash xalq nazarida terrorchi deb qaralishining oldini olish uchundir. Türkiye Cumhuriyeti devletimizning idorachilaridan hech birining Sharq Turkistonga va Uyg'ur qarindoshlariga bo'lgan samimiyatidan asla shubhi qilishimiz mumkin emas. Janobi Alloh mazlumning homiysi, zolimning raqibi bo'lgan davlatimizni va millatimizni qo'g'dusin. Türkiye sobiq ministeri ve parlament a'zosi Abduqodir Yapchan haqida bayonot e'lon qildi. Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi'nin bo'lgan parlament a'zosi ve sobiq minister Koray Aydın Efendi Türk Yurdu Haber To'g'ri gazetida Abduqodir Yapchan haqida maxsus bayonot e'lon qilib, Abduqodir Yapchanni Xitoyga qaytarmaslik uchun Türk xalqini faoliyat elib berishga chaqirdi. Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi'nin bo'lgan parlament a'zosi ve sobiq minister Koray Aydın Efendi Türk Yurdu Haber To'g'ri gazetida Abduqodir Yapchan haqida maxsus bayonot e'lon qilib,
Abduqodir Yapjanni Xitoyga qaytarmaslik uchun Türk xalqini faoliyat elib berishga chaqirdi. U bayonotida 1990-yili Xitoy tajovuzi va zulmiga qarshi Qashqar barında elib berilgan jihodiy kurashga qatnashgan deb qarilib, 3 yil Xitoyning vahshiy turmasida yotgan Uyg'urlarning jamoat arbobi Abduqodir Yapjanning 15 yildan beri Turkiyada musofir bo'lib turayotganligi, 2001-yili Turkiyaga kelgandan tortib Xitoy zulmi va tajovuziga qarshi da'vosining hech qachon to'xtab qolmaganligini, shu sababdan Xitoy Abduqodir Yapjanning hech qachon peshini qo'yib bermasdan terrorchi va milliy bo'lgunchi deb qizil rangli tutish buyrug'i chiqarib, Turkiyadan Abduqodir Yapjanni qaytarib berishini talab qilganligini tilga ilib o'tgan. Bayonotning davomida Turkiyada hokimiyat beshib turayotgan Adolat va Taraqqiyot partiyasi Xitoyning ayblashlari natijasida 2003-yili bir qatim tutib qo'yib berganligini, 2008-yili Xitoyda o'tkazilgan Olimpik musobaqasi mezgilida yana qayta tutilib, Yozgat viloyatiga palinib 3 oydan keyin qo'yib berilganligini, ammo bu cheklamalar Abduqodir Yapjanni haq da'vosidan qaytarolmaganligini hamda televizorlar va axborotlarda bu haqda keng turda faoliyat elib borganligini, natijada 2016-yil Abduqodir Yapjan faoliyat elib borgan Istiqlol televiziyasining Turkiya hukumat tarafidan taqilib, orqadan Abduqodir Yapjanning tutib ketilganligini, hozirgacha qo'yib berilmasdan Kirklar elidagi chet elliklarni tutib turish markazida tutib turilayotganligini o'ttirg'a qo'ygan. Koray Aydın Efendi bayonotida yana butun Türk dunyosi Abduqodir Yapjan uchun Turkiyaning mustahkam turishiga kuchayotgan bir sharoitda Xitoy talablariga muvofiq harakatlarning qilinishi qandoq bir aqlning mahsuli. Xitoy va Rossiya hamkorligidagi Shanxay hamkorlik tashkilotining orqa sahnasida Abduqodir Yapjanning tutilishi tasodifli yuz bergan ahvolmi? Türklarning haq huquqini va hurligini qo'g'dash qachondan beri terrorlik deb qabul qilindi degandek bir qator savollarni o'ttirg'a qo'ygan ekan, qayta tutilib hozirgacha qo'yib berilmagan bu mazlum qarindishimizning hech qanday huquqiy kafolatga ega qilinmadi. Agar yana jimjitlik davom qiladigan bo'lsa, qarindishimiz Abduqodir Yapjan Turkiya soti va Yevropa inson haqlari sotining Xitoyga qaytarmaslik to'g'risidagi hukmiga qaramasdan Xitoyga qaytarilishi mumkin. Barliq Türk xalqi shuni tushunib yetishi kerakki, Abduqodir Yapjan qarindishimizning beshiga kelgan bu realliklar Xitoyda emas, balki Türk dunyosining ko'z qarchuqi, beshiga kun kelganlar panohlanadigan onaning quchqiga o'xshash bo'lgan Turkiyada yuz berdi va hali ham yuz bermoqda deb bayonotini davomlashtirgan. Koray Aydın Efendi bayonotini mundaq oxirlashtirgan. Ay yulduzliq Türk bayrog'i himoyasidagi ko'k bayroq savdosi Abduqodir Yapjan Xitoyga qaytarilmasin. Türk dunyosining markazi bo'lgan Turkiyada hech qanday bir kuch yuqorqidek zulmni qilmaydi ham qilolmaydi. Bu nuqtadan Abduqodir Yapjanning ishida hammamizning mas'uliyati bor. Buni unutmasligimiz lozim. Türk dunyosining Turkiyadagi vakili bo'lgan Millatchi harakat partiyasi boshchiligidagi butun siyosiy partiyalarni, Türk jamoatchiligini bu masalaga alohida ko'ngil bo'lishga chaqiraman. Xalqaro o'quvchilar tashkiloti birligi hay'ati Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatida ziyorati bo'ldi. 7 yanvar Xalqaro o'quvchilar tashkiloti birligining raisi Mahmat Ali Polat va birlikning bir qism qurg'uvchi a'zolari Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatida ziyorati bo'ldi. 7 yanvar Xalqaro o'quvchilar tashkiloti birligining raisi Mahmat Ali Polat va bu birlikning bir qism qurg'uvchi a'zolari Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatida ziyorati bo'ldi. Bu ziyorat Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatining qurg'uvchisi, Sharq Turkistonliklarning ma'naviy to'riki, siyosatchi va diniy olim Abdulhakimxon Mahsumajimning 2016-yili 22 dekabr tuyuqsiz vafot bo'lganligi munosabati bilan elib berilgan bo'lib, ular ziyorat jarayonida marhumga bo'lgan chunqur hurmati va qayg'usini bildirishdi. Marhum ustoz Abdulhakimxon Mahsumajim hayot vaqtida birlik raisi Mahmat Ali Polat va bir qism hay'atlar bilan yaqin munosabatlarda bo'lib, o'zaro hamkorlik va uchrashishlarda bo'lib kelgan hamda ularning qoyilligi va hurmatiga erishgan edi. Xitoy mahsulotlari kishilarning hayotiga tahdid elib kelmoqda. Turkiyaning Uşak shahrida o'ltirishliq Adham Akkun ismli yosh Xitoyning soxta millining qurboni bo'ldi. U yengini setib olgan ko'chma to'xtonga tok to'liqlash jarayonida portlab ketib, og'ir yaralandi. Türkiye Yeni Çağ gazetining 10 yanvar berilgan xabarda Turkiyaning Uşak shahridagi Adham Akkun ismli Turkiyalik bir yosh telefonga tok qachlash uchun ishlatiladigan Xitoyda ishlab chiqarilgan ko'chma to'xtonga tok to'liqlash uchun tok manbasiga chatgan vaqtda tokdan portlab ketib og'ir yaralangan. Adham Akkun Uşak shahrining Kaya Ag'il yesib turadigan va bir tosh kenida mashina boshqaruvchi bo'lib ishlaydigan yosh bo'lib,
Taxminan 2 hafta ilgari 35 liraga Xitoyda ishlab chiqarilgan bu ko'chma toktanni setib olgan. 30 dekabr juma kuni ko'chma toktanni yotoq uydagi tok manbasiga chatgan va taxminan 5 sekund atrofida vaqt o'tmayla tokdan portlab ketgan. Hamda portlashda maydonga kelgan ushoq metall parchalari uning ko'krak va bosh va boshqa a'zolarini og'ir darajada yaralantirgan. Vaqa yuz bergandan keyin Akkunning yaqinlari uni darhol Uşak davlatlik doktorxonaga elib kelgan va 2 qatim operatsiya qilingan. Akkun bu vaqtda to'xtalib, Xitoyda ishlab chiqarilgan u tokdanga tok to'liqlash uchun tok manbasiga chatgandan keyin bombaga o'xshash portlaganligini, uyning deraza aynaklarining cheqilib ketganligini, badanning usti tarafida yuzlarcha yara izlari borligini, vaqa yuz bergandan keyin o'zining tokdanning 1-2 metrcha uzoqlikda ekanligini bildirgan. Hamda Xitoyda ishlab chiqarilgan bu tokdanning hech qanday ta'lun isboti yo'qligini va buni arzon bo'lg'achqa setib olganligini, hamda bu to'g'risida kim bilan da'volashadiganligini bilmaydiganligini, barcha ziyonning o'ziga bo'lganligini afsuslik bilan tilga olgan. Akkunni 2 qatim operatsiya qilgan doktor Murat Yanar bu operatsiya jarayonida bemorning ko'krak, ko'z, quloq va boshqa a'zolaridan nurg'unlagan metall parchalarini olganligini, shundoq bo'lsa-mu, hali ham uning badanida yana nurg'un metall parchalarining qolganligini bildirdi. Amerika aerodromida qonliq hujum qilish voqeasi yuz berdi. 6 yanvar kuni kechda Amerikaning Florida shtatidagi xalqaro aerodromda elib berilgan qurolliq hujum qilish voqeasida dastlabki qadamda berilgan ma'lumotda 5 odam o'lib, 13 odamning yaralanganligi bildirilmoqda. 6 yanvar kuni kechda Amerikaning Florida shtatidagi Lauderdale Hollywood xalqaro aeroportida elib berilgan qurolliq hujum qilish voqeasida dastlabki qadamda berilgan ma'lumotda 5 odam o'lib, 13 odamning yaralanganligi bildirilmoqda. Vaqa xalqaro aeroportning 2-nomerlik yuk taq tush bo'limida maydonga kelgan. Vaqa sodir qilguvchi naq maydonda tutilgan. Amerika axborot organlarining bergan xabarlarda vaqa sodir qilguvchining ismi Santiago bo'lib, 26 yosh ekanligi, tutilgan vaqtda yendan harbiy kimlik chiqqanligi va aniqlash jarayonida uning Amerika harbiy qismida xizmat qilganligi hamda Iroqqa berib harbiy vazifa o'taganligi bildirilgan. Bu xalqaro aeroport har kuni 73 ming yo'lovchiga mulozimat qilgan bo'lib, vaqa yuz bergandan keyin yo'lovchilar tarqoqlashtirilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunaqli bu haftalik Istiqlol xabarlari programmamiz bu yerda oxirlashdi. Kelar qadimgi programmamizni ko'rishga sizlarni Janobiy Alloh topshiramiz. Shunaqli program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.